وأصحابه، والحمد لله كثيرا. الله أكبر. طويت صفحة الظالمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsinki, umrimizga barokat berib, mana navbatdagi Qurbon bayramini siz azizlar bilan birgalikda qarshi olishligimizni Alloh taolo nasib qildi. Alhamdulillah. Alloh taolo o'zi ushbu Qurbon bayramini barcha islom olamiga xayrli va barokatli qilsin, xursandchilik bayrami qilsin. Ko'plagan toatlar jamlangan ushbu kunlarda qilgan toatlarimizni Alloh taolo o'zi o'z fazli bilan o'z dargohida qabul qilgan bo'lsin. Va haj ibodatini ado qilishlik uchun hajga borgan barcha hojilarimizni va hojiyalarimizni hajlarini Alloh taolo o'zi o'z dargohida qabul qilgan bo'lsin. Shu fursatdan foydalanib o'zim nomidan va Saxovatli qo'llar xayriya tashkilotining barcha a'zolari nomidan siz azizlarni ushbu Qurbon bayrami bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Va kelgusida ko'plagan Qurbon bayramlarini yaxshi amallar ustida, xursandchilikda qarshi olishimizni Alloh taolo o'zi barchamizga nasib qilgan bo'lsin. Yana takrordan Qurbon bayramingiz muborak bo'lsin.